Nima sababdan jigaringiz og'riyotganini oldindan bilmaymiz yoki bunga e'tibor bermaymizmi? Bugungi kunda millionlab insonlar jigar kasalliklariga qarshi kurashib kelishmoqda. Jigar sirrozi, jigar o'smalari, jigarning infeksion kasalliklari eng xavfli turlardan hisoblanadi. Akash Healthcare klinikasida Hindistondan doimiy malakali shifokorlar tomonidan konsultatsiya va jarrohlik amaliyotlari o'tkazib kelinadi. Bu gal ham ko'pchilik bemorlar murojaatlariga ko'ra jigar transplantatsiyasi bo'yicha jarroh doktor Ajitavx Srivastava tashrif buyurmoqda. Konsultatsiyalarimiz 19-21 yanvar kunlari Toshkentda hamda 20 yanvar kuni Samarqand shahri Samarqand shahar ko'p tarmoqli tibbiyot markazida bo'lib o'tadi. Samarqand shahrida bo'lib o'tadigan konsultatsiyalarimiz mutlaqo bepul. Agarda sizda jigar kasalliklari aniqlangan yoki turli xil onkologik kasalliklar bo'lsa, quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling va hoziroq o'z joyingizni band qiling. Bizning manzil Toshkent shahri Uchtepa tumani G9A mavzesi 1A uy. Shoshiling, vaqt va joylar soni chegaralangan.